Assalomu alaykum Vodiy Abzor kanali muhtaram obunachilari. Mana sizlarga Andijon aeroporti oldidan Xitoydan Turkiyadan prema keltirilgan mana bunday uskunalarni, hamma uskunadan bor xudo xolasa bu tepada pastda shalaka blok. Xullas qo'yingki hamma stanolardan bor. Sizlarga ikki qismdan iborat bo'ladi videomiz. Bu qismda mana tepadagi mana shu yerdagi bork ishlab chiqarish, mana bunday kichkina stanolar, shunaqangi o'xshagan mana marjinaniki shularni narxlarini yoritib beramiz. Ikkinchi qismda bo'lsa shalaka blok, Xitoydan katta uskunalarda, qimmatroq uskunalarda aytib o'tish harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarga bundan ham qiziqarli ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Mana bu yerda hamma uskunalardan bor ekan. Bo'lsa ekan. Bu duxovkamiz gazli duxovka. Yangi keldi. Hamma yo'g'i nerjevka, juda ham bir hozirgi zamonaga talabga javob beradigan duxovka. 108 sig'diradi 45 minutda. Xalepa. Buxonkani 108 ta. Ya'ni 108 ta gazli degani bu 1000 ta nonga ta bitta gaz propan. Zavodskoy propan kelgan. Misol uchun bir kunda qilaman degan odamga 1000 ta nonga bemalol yetkazadi. Zaporakat bitta nonga chiqarsa bo'ladi. 20 million so'm. 20 million so'm. Bu yerda buxonkani qoliblari ham bormi? Qoliblari ham bor. Uni o'zlari odamlar qolmagansiga qarab chiqarib bera olamiz. Bu to'kligi yonidagisi. To'kligi. Qanaqa bo'y endi? To'kligimiz ham xuddi shu hajmda, shu nimada, faqat bu to'klik 380 inchlik, soatiga 25 kilovat rasot qiladi. Soatiga 25 kilovat. Bu narsamiz 15.5 million so'm. 15.5 million. Kiris ozgina anaqasi ham bormi, nima dedingiz? Uni kelishamiz, kelib. Kelishlarsa dastavka bormi? Dastavka bor. Kredit masalalari. Kredit masalalari, prezident emas, hammasi bor bizda. Hammasi bor. Imkoniyat bor. Nima desa, hozir mijoz xohlaganiga qadar kelishgan holatda bo'ladi. Xitoydan kelib chiqib qilinadi. Nayinasi. Devadagilarimiz yakkalik duxovkalar bular. Bularimiz xuddi shuni bir etaji. 3 listli bo'ladi. Arzonroq. Arzonroq. Masalan, kimdir o'zining ishxonasiga, bog'chasiga, maktabiga, trikotajiga, shunga o'xshagan bir ishlab chiqarishi bo'lgan odamga zo'r bu. Yoki bir yosh ish boshlayotganlarga konditor uchun ham juda zo'r narsa bu. Nechi pul? Bunisi 7 million so'm. 7 million so'm. Bularchi? Bularimiz xuddi shularda yakkalilar, hammasi 3 xil. Bu kichikroq, eng kichkinasi shu deyiladi o'zi. 2 ta listli bu. Nechta chiqaradi bu bitta chiqarganda? 45 minutda 24 ta non chiqaradi. 45 minutda 24. Bu gazdek. Gazdekim 6.5 million so'm. Bunisi shuni ham buni gazdek. Aha, 7.5 million so'm ekan. Buni 7.5 million so'm. Dalsha, davom etamiz. Burarcha. Bunimiz Lijiya zavoddan kelgan bu ham, bu gazdek bu. Bu ham gazdek. Bu ham 108 ta sig'diradi. Misol arzonroq 18 million so'm. Rejevekda hamma yo'qdi. O'zi 9 ta list bilan beriladi. Tepadagi 5.5 million so'm. 25.5 million so'm bu to'klik bunisi. Bunisi gazli dedi, bunisi to'klik. Bu 5.5 million so'm. Mana bular ham xuddi shunday, bir xil. Bular sal arzonroq bu. Bular ham to'klik. Bunga ham 108 non sig'adi. Hajmi bir xil. Sifati ham bir xil, juda zo'r narsa bu ham. Juda ko'p tajribadan o'tdi, juda yetarlicha sotdik bundan. Anchadan beri sotamiz. Ancha yillardan beri sotamiz. Bu 15 million so'm. Shu joyda bir narsani aytib o'tish kerak. Garantiyasi qanaqa beriladi? Biz to'klik narsalarga hammasi ishlashi garantiya beramiz. Chunki mijozni olib ketgandan keyin 3 foizdan to'plab qolishi mumkin. Misol uchun bir qizigandi, bitta zamokayni bo'lganda pilgozalari bo'ladi. Uni zapaslar bizda hamma yo'q bor. Misol uchun buzilib qolsa ham yo'qolib qolgan narsa emas. Oddiy narsa. Shuni hisobiga ko'pchilik garantiya so'raydi. Biz ishlashi garantiya beramiz. Ana bularchi. Bular endi qanaqa oshxonalarga, oshxona, kuxnalarga, bog'chalarga, hozirgi kunda parhez taomlariga, oshxonalariga, choyxonalariga, stolovoylarga juda zo'r narsa bu. Sasimaydi, tutamaydi, gaz bitdi, konforni gaz deyiladi. Nech pul ekan? Davlatdan kelgan bular. Karami. Shu 3.5 million so'm, ikkita ko'zligi. Bitta ko'zi to'q, bitta ko'zi gaz. Bu to'talik. Bu 6 million so'm. 3ta ko'zi gaz, bitta ko'zi to'q. Bu ham xuddi shunaqa, 4ta ko'zi gaz, 2ta ko'zi to'k. 10 million so'm. Narxi 10 million. Endi sutni qayta ishlaydimi aka? Yo'q, xamir qilamiz. Tezda mishalka. Xamir qilib beradi bular. Bular haligi xamir tonlamaydigan mishalka deyiladi. Har qanday xamir
qiladigan inson misol uchun somsa, monti, yoki shunga o'xshash lavash xamiri, buxonka xamiri, novoy non uchun, gijda non uchun, patalar uchun har qanday non bilan ishlaydigan insonga kerakli narsa bu. Ishni yomon yengillashtirib beradi bu. Narx qancha ekan? Bu 34 million so'm narx. 34 million. 2.5 million so'mga kichikroq. Bu 25 kilo oladi. U 50 kilomi? Bu 50 kilo, bu 25 kilo. Bu nisi? Bunisi tortlar uchun, konditorlik uchun mikser deyiladi. Aha, to'g'ri. 30 litrli. Bu 4.5 million so'm. 4.5 million so'm, bu 12.5 million. 12.5 million. Bu raskatka deyiladi bunisi. Xamir yoy beradi. Ha. Somsalar xamirini, lavashlar xamirini. Kattaroq tsexlarga ekanda bu. Ha, shu liniya deydi, bu o'zi chiroyli. Mana buni sizlarga videolarni beraman. Agar xohlasangiz. Narxlari. Narxlari 20 million so'm. 20 million so'm. Kreditlari bo'ladi. O'qisida ko'rib olib, hali mingmat eshitganlar bilan ko'rgan yaxshi. Bo'ldi. Endi mana bularchi. Ularimiz Miyasurovka, Turkiya davlatidan kelgan bular. Miyasurovka SNG deyiladi. Brend zavoddan kelgan bular. Hamma to'g'ridan to'g'ri. 9 milliondan boshlab 4 million 200 so'mga. 4 million 200 dan 9 million so'm. 4 million 200 dan mana 9 million. Esa eng kattasi mana 7 million 200 9 milliongacha. Ana bu nima aka? Bunisi go'sh maydaniga kichik. Bu ham Miyasurovkani zamonaviyroq. Hozirgi kunda bu hammada ham yo'q, hamma do'konlarda bu o'zimiz yangilik qilib olib keldik buni. Bemalol anlarda kartochkalarni puregini. Go'shtlarni bunga qaraganda yaxshi tomoni so'li o'zi bilan qoladi buni. Anaqa suv bosim bilan chiqmaydi-da buni. Yengil o'zining holatida bo'ladi. Narxi? Narxi 9 million. 9 million so'm. Bu tomonda endi fast food narxlari. Bu tomonda juda ko'p. Endi astronomiyalarga qo'yilyapti. To'g'ri. Asa ma'qul keldi buni ham. Mol garyachi kofe ekan. Ha, shunaqa. Endi bu samovarchi deyiladi. 1 million 802 million. Shamas tushmaydi misol uchun. Ha. Sizda nimasi bor, ushlab qoladigan. 2 million. Mana bu nima ekan aka? Bu shovurma, dana apparat deyiladi. Ha, dana apparat. Shovurma pishiradi bu. Shunaqa. Bo'ldi. Bular narxi qancha edi? Bularga 2.5 million, 2.5 million, 2 million 300, 2 million so'mligi bor. Ma pastdagilarchi aka? Pastdagilar free to mensa deyiladi. Bular 10 kerak bo'ladi, tosterlar deyiladi. Bularimiz. Biz istana qilib beradik. Bir pastda pishirib beradi. Pishiradi. KFC pishirsa bo'ladi, qanot pishirsa bo'ladi. Zamonaviy qilib olib, prosep pishiryapti bunda. Pastdagisi tosterlar, izgara tosterlar. Bular kerak bular. Obязательно hammasi. Shawarma anaqa seray. Fast food uchun kerak. Butilar kerak. Endi mana buchi. Ularimiz endi muhokkalarimizga kerakli narsa bu mishalka, novoylar uchun. Novoylar uchun juda zamonaviy, ham arzon, hamma bor, hamma ham 6.5 million so'm, 7 million so'm. Bunisi kilolarni aytib o'tasizlar aka, 25 kilo, 35 kilo, 50 kilo. 50 kilo nechta bo'ldi? 100 kilo olgan. 220 bo'ldi eng qisqasi. Hammasi 220. Narxlari qancha aka bular? 9 million so'm. 9 million so'm bunisi. Bu ham 9 million. 9 million so'm. Bo'ldi. 15 million. 15 yarim million. 15 yarim million. 100 kilo. 15 yarim million. Ha, bunisi. Ularimiz boya aytganimizdek, bu ham xamir tonlamining eng zo'r nimalari. Bu turetskiy bular. Aha. Bular 40 million so'm, 39 million so'm. 40 million, 39 million so'm. Bularchi? Bu mikser bu. Boya aytganimizdek, 40 litrlikda kattaroq bu. Bunisi 40 litr, bunisi 60 litr. Bu 18.5 million so'm, bu 20 million so'm. 20 million so'm bunisi. Bunisi. Bu ham xamir qilamiz. Yo, bular tortlarni katta deganlar nima qilmaydi? Bular bunisi bo'lsa, bularni 35 kilolik, 25 kiloliklar. Hozir hammaga ham katta kerak emas. To'g'ri. O'zi yarasha, puli yarashasini oladi. Narigisi 7.5 million so'm, bunisi 18.5 million. 18 million so'm. Bunini bular nima ekan? Qayta ishlaydi yo'q. Yo'q, bizda unaqa yo'q. Yo'q-a? Bu nima? Mashinada anorlarda, limonlarda sig'adigan narsa. Ha. Ularning narxlari nech bo'lgan? Ular 750 ming so'm. 750 ming so'm. Bo'ldi, mana sizlarga bular manoni ham aytib o'taylik. Shu bilan videomizni tugatamizda. Bu tepadagi suvlarni, so'qlarni sovutadigan narsa. Aha. Ikkita ko'zligi bor, uchta ko'zligi bor. Ikkita ko'zligi 3.5 million so'm. Uchta ko'zligi 4.5 million. Hammasi kelishgan holda qilib beramiz. Narigisi kokteyl narsa. Kokteyl. 1.5 million. 1.5 million so'm. Yaxshi ekan. Yo'q ekan. Mana buchi. Bu o'zimiz uchun. Bular o'zingiz uchun. Nima o'zi bu?
Yuguradigan. Bo'lishim bilan tugadi. Sizlarga ikkinchi qismda mana bu drablikalarni narxlarini aytib o'tamiz. Ani bo'lmasam tugatamiz.